Ne karayın? Usain Bolt hemen tanıdı onu. Sprinter, yuguruçu. Dünya bosa. Yamaki boladigan bosa. İnsaniyet tarixidan Usain Bolt şunu op koysayız var ki. Yamaki degen devlet borligini bu yerda hiç kim bilmasdi. Geografiyada agar poytaxt yodlamaganlar bo'lsa, ko'pchilik bilmasdi. I menimcha haritada qayerda joylashganini ko'pchilik bilmasa kerak. Shu tashavvursiz borki, Yamaki degan davlat paydo bo'lib qolyapti-da. Ya'ni siz mabodo vafot etib qoladigan bo'lsangiz, dunyo normal narsa yo'qotish kerak-da. O'pirib tushish kerak nimadir. Bu narsani avval qurish kerak, o'pirib tushish uchun. Chay sadi deb bitta zo'r she'ri bor-ku. Esingdami aytchi, sen tug'ilgan on dedim. Hamma shodon edi, sen esa giryon dedi. Shunday yashaginki ketar chog'ingda hamma giryon qolsin, sen ketgin shodon.